3 yanvardan 20 yanvargacha o'sha Antalya shahrida birinchi bosqich o'quv mashg'ulotlarini yakunladik. Bu bosqich biz uchun juda muhim edi. O'ylaymanki, o'sha birinchi bosqichda barcha oldimizga qo'yilgan rejalarni bajara oldik. Endi umuman shu bosqichga keladigan bo'lsak, bu birinchi bosqichda asosiy vazifamiz uzoq vaqt tanaffusdan keyin futbolchilarning jismoniy holatini tiklash hamda o'yin modelini shakllantirish va o'sha jamoani 3 yil davomida harakat qilgan o'sha 5-3-2 sxemasidan 4-3-3 sxemasiga o'zgartirish bo'yicha bir qancha ishlarni olib bordik. Bu yig'inda 3 ta o'rtoqlik uchrashuvi o'tkazdik. Birinchi o'rtoqlik uchrashuvi Qorabog'ga qarshi o'tkazildi. Albatta, Qorabog' hozirgi kunda o'sha Yevropa Chempionlar Ligasida ham umuman o'zi ishtirok etayotgan barcha musobaqalarda munosib ishtirok etyapti. Kuchli jamoa. Albatta biz bu jamoaga qarshi yetarlicha kamchiliklarni ko'rib oldik. Endi to'g'ri, o'sha yig'in boshidayoq bunday kuchli jamoalarga qarshi o'ynash albatta jamoa uchun qiyin bo'ladi. Oson o'yin o'tmadi. Lekin bizning maqsadimiz bu o'rtoqlik uchrashuvlarda g'alaba qozonish emas, balki o'sha jamoani kamchiliklarini ko'rib olish bo'lgani uchun shunaqa kuchli raqib tanlashga qaror qildik. Va bu jamoa foydasiga bo'ldi deb bemalol ayta olaman. Agar masalan shunaqa holatda yana 3-4 martadan qarshi Qorabog'ga o'ynash to'g'ri kelsa, men o'ynagan bo'lardim. O'zi bu o'rtoqlik uchrashuvlaridan maqsad jamoani holatini aniqlab olish va undan keyingi o'sha ikkita uchrashuvda jamoa g'alaba qozondi. Albatta, bu uchrashuvlarda biz asta-sekinlik bilan o'zimiz xohlayotgan o'yin uslubini ko'rsatishni boshladik. Yana bir xursand qiladigan holat mashg'ulotlar jarayonida futbolchilarda o'sha ishga bo'lgan professional munosabati, albatta bu murabbiy sifatida meni xursand qiladi. Barcha birdek mehnat qilyapti. Albatta futbolchilar ham harakat qilishyapti. O'sha bizning yangi g'oyalarimizni, biz xohlayotgan narsalarni bajarish uchun ular ham mashg'ulotlarda tinimsiz mehnat qilishyapti. 24 yanvardan jamoa ikkinchi bosqichga kirishadi. Bu bosqichda biz o'sha 5 ta o'rtoqlik uchrashuvini o'tkazish ko'zda tutilgan va undan tashqari bizda bu bosqichda o'sha Yevropadan mutaxassislar jalb qildik. Futbolchilardan maxsus testlar olinadi. O'sha hozirgi holatda futbolchilarning holati qanday va ular bilan kelgusida nima ishlarni amalga oshirish mumkin, jismoniy holati bo'yicha ma'lumotlarni olish uchun biz Yevropadan mutaxassislarni jalb qilganmiz. Ikkinchi bosqichda umumiy e'tiborni o'yin uslubini rivojlantirishga qaratamiz. Sababi mavsumga oz vaqt qolyapti. Shuning uchun bor e'tiborimizni jamoa o'yin uslubini rivojlantirishga qaratiladi. Asta-sekinlik bilan o'sha barcha ishlarni amalga oshirib boryapmiz. Asosiy maqsadimiz o'sha mavsumga tayyor holatda intizomli va tartibli jamoa sifatida yetib kelish.